Mushboya. Nima qilamiz sen? Kaptar. Qara, qancha qo'shira keladi? Qancha qo'shira joylarga kelding? Nima qilaylik? Ko'ringlar, qo'yinglar, ona qo'shilasizlar, qo'shilasizlar. Mushtiga poya. Tabiatmi? Do'stlar, tabiatni. Buniki qo'shilamaymiz Ismoilga. Sat nima qilasizlar? Bu avlani ko'rsasizmi mana? Do'stlar, hech joy ham tabiatga kelmagan. Bunda joylarga kelsalar do'stlar, yuraklaringiz ochilib ketadi. Yuraklaringiz suv bo'ladi. Nima qilasizlar, ina bola? Kelinglar, sizlar ham yotmanglar deb o'yda. Buncha yotsanglar kasal bo'lasizlar. Kasal bo'lasizlar. Tabrikka kelinglar. Tabrik ila, chakar uringlar, yuraklaringiz ochilsin. Yuraklaringiz ochilmasa bo'lmaydi do'stlar. Bu yerda yotsanglar kasal bo'lasizlar. Chig'inglar. Chig'inglar. Chakar uringlar. Nima qilsinlar? Joylari boshqa nima qilsinlar? Nima qilinglar? Bir chakar tabrikka kelinglar akalar. Mana qaranglar. Qara, qara, qara. Atollo. Ajar. Qarab boqing. Ha. Voy, bundoq Voy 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 voy. Kechanja tishlaringizda ko'rasizlar, uydan chiqmasalar ko'ra olmaysizlar. Nima qilasizlar? Xulosa gap. Uydan chiqsa ko'raykanlar. Uydan chiqsanglar do'stlar, uyga kiryapsanglar biz kasal bo'lasizlar. Mana bunday joylarni ko'rdinglar, yuraklaringiz ochilib ketadi, yuraklaringiz suv bo'ladi do'stlar. Satu beshak uyini o'g'ala. Kelinglar do'stlar. Qo'yan boqing. Mazza qilinglar. Ketchilar mandan. Qaysi getchilar? Hali getchilar. Ana getchilar Ismoillar ekan. Qarz olinglar. Do'stlar, chakarlar bizlar nima? Yo'q. Do'stlar, agar pullaringiz bo'lmasa, bunday joyga kelmoqqa qarz olinglar, kelinglar. Voy jonina.